Bilsen kim yig'laydi? 66 bob. Bolalaring uchun yaxshi tarbiyachi bo'l. Bolalaringizni qanday tarbiyalayotgan bo'lsangiz, kelgusi avlodni ham shunday tarbiyalayotgan bo'lasiz. Bizning safimizdan faqat ayrimlargina bolalarni tarbiyalashdek nozik san'at yuzasidan alohida ta'lim olganiga e'tibor qaratsak, ko'pchilik ota-onalari o'zlari bilan qanday muomala qilishgan bo'lsa, farzandlariga ham shunday munosabatda bo'ladi. Axir boshqachasini eplolmaymiz ham. Ota-ona bo'lish katta baxt. Ayni paytda ulkan mas'uliyat yuklaydigan katta sharaf hamdir. Men shak shubhasiz ikkala farzandim uchun hamma narsaga tayyorman. Biroq buning o'zi yetarli emasdi. O'zimizda bekamu ko'st, ya'ni ideal ota-onalarning odat ko'nikmalarini shakllantirishimiz lozim. Biz bolalarimizni o'zimiz istagancha tarbiya qilyapmiz. Omadimiz kelib ulardan fikrlovchi, g'amxo'r va oqil kishilar yetib chiqishiga ishonamiz deyish bilan ish bitmaydi. Bizning vazifamiz tashabbus ko'rsatib, o'z ota-onalik malakamizni oshirish, seminarlarga qatnash, kitoblar o'qish, sohaning yetakchi mutaxassislari chiqishlari aks etgan audio kasetalarni tinglash. Shundan keyin esa qo'limizni qovushtirib o'tirmasdan o'zlashtirgan bilimlarimizni sayqallashtirishimiz bizning oilaviy turmush tarzimizga eng maqbul keladigan tarbiya strategiyasini ishlab chiqishimiz lozim. Tushunaman. Shusiz ham ishlaringiz qalashib yotibdi. Hammasiga ulgurish kerak. Vaqt esa sira-sira yetishmayapti. Biroq o'g'il-qizlaringizning sehrli bolalik yillari hech qachon takrorlanmaydi. Agar siz vaqtingiz va kuchingizni dunyodagi eng yaxshi ota-ona yoki eng yaxshi ona bo'lishga sarflamasangiz, qachondir bir kun kelib yo'qotilgan imkoniyatlar uchun juda katta afsus chekasiz. Torontondagi seminarlarimda qatnashgan bir ota shunday degandi. O'g'ilcham hamisha mendan yelkamda ko'tarib yurishimni iltimos qilardi. Men uning buni juda yaxshi ko'rishini bilardim, biroq hamisha band bo'lardim. U bilan o'ynashga aslo vaqt topolmasdim. Hisobotlarni o'qish kerak edi, yig'ilishlarga tayyorlanish, ish bo'yicha hamkorlarga qo'ng'iroq qilish. O'g'lim ulg'ayib, alohida yashay boshlaganida bir haqiqatni anglab yetdim. Bolakayimni yelkamda ko'tarib yurish uchun dunyodagi jami narsalardan voz kechishga tayyorman.